Get ready with me в universitet. Maktabdan ko'ra universitetni bitta zo'r tarafi bu darslar soat 9 da boshlanishi. Hozir soat 7:30 va man hech qayerga shoshmasdan tayyorlanishim mumkin. Bu maskadan keyin yuzimga Axis Ydan toner ishlatamiz. Keyingisi bu ko'z atrofi uchun Axis Ydan krem. O'zim har doim shunaqa get ready with me va shunaqa formatdagi videolarni olishni xohlardim. Chunki qiz bolalarni aynan shunisi uchun man kuzataman va это мне o'zimga удовольствие bergani uchun sizlarga shunaqa formatda olishga qaror qildim. Hozir yangi chiqqan прыщ larimga ahamiyat bermang, lekin aynan shu сыворотка Dark Spot Correcting Glow Serum прям 5 foizli niacinamid bilan. Boshida post akne yo'qolayotganda o'ylayotgandim, shunchaki menga shunaqa tuyulyapti. Lekin o'rtoqlarimdan keyin so'rab surishtirsam va ota-onamdan ham, ular ha, rostdan ham kamaygan va ancha dog'laring yo'qolgan deyishgan. Aynan post akne va yuz toni haqida gapiryapman. Вот shunchaki skrinshot qiling, chunki menda ham уже qolmadi. Xudo xohlasa, yangi упаковка sini ochamiz. Man bu сыворотка ni ertalab ham, kechqurun ham ishlataman va o'ylaymanki, biron man rostdan ham foyda berishi uni anchadan beri juda ham yomon odatim bor. SPF ni обновлять qilmayman. Вот bitta ertalab surdimmi, shu bilan bo'ldi. Как будто butun umrim quyoshdan saqlandim. Но нет. Man avval o'ylardim, agar SPF oq bo'lsa, значит, u дешевый SPF, lekin yo'q, состав lar har xil bo'lar ekan. Bittasi химический, bittasi физический. Va adashmasam, bu SPF hozir menda физический. Shu sababli ozgina oqarar ekan. Это естественный holat ham ekan. Endi yuzim zo'r bo'ldi deb hammaga maqtanayotganimda, сразу maqtanmagan deb chiqishdi, потому что mana, как видите, обсыпать qildim. Ammo shunga qaramasdan, nima kechasi bilan biz shokolad yeymiz. Kecha ustozlarga sovg'a oldik. Man o'yladim, nimaga har doim biz hammaga sovg'a qilamiz, lekin при этом коробка sini o'zimiz ochib ham yemadikda. Я думаю, это нужно исправлять va гештальт bo'lib qolmas. Целая коробка шоколада. O'zi unaqa qimmat narsa emas, но bugun tadbir, shu sababli прыщ larimni yopishim kerak deb o'ylayman. Keyingisi bu bizda фиксатор для бровей Sensulu. Ozgina румяна surtmoqchiman. Bu esa bizda Lux Visage'dan. Maybelline'dan Sky High. Bu tint ni siz ham bilsangiz kerak, Lux Visage'dan menda 04 оттенка. Я думаю, это самый-самый лучший тинт на свете просто. Bu esa bizda тающий бальзам. Men buni Zmartdan olgandim. Всего лишь 30 mingga и bu ham narxiga стоит. Juda barmog'imda таять qiladi. Look this. Ana endi sochimni tarab olmasam bo'lmaydi va man qanaqa obrazda tarayman, taroqni olaman deb va o'zim yaxshi ko'radigan aromatdan uch marta sep. Keyin tarayman, o'shanda siz yaxshi ko'radigan aromatingiz sochingizda qoladi. Har doim ko'rsatadiganim Makadami Kamali, lekin buni nimasi yomon? 2-3 soatdan keyin уже hidi qolmay ketadi. Shu sababli kecha man Hoho Marketdan kichkina travel набор olgandim. Bu yerda sepadigan narsasi bor. Hozir aynan shu aromatni unga переливать qilamiz. O'zi bu mana shunaqa katta narsa. Ну, все, получилось как-то вот так. Sochimni esa mana shu narsa bilan yig'amiz. Это просто раритет моего детства, lekin bu hozir yangicha talqinda, ya'ni тут с камешками, и я думаю, это очень красиво. E'tiboringiz uchun va ertalab men bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Ikkinchi Telegram kanalim hamda menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.